Sen qandaysan? Zo'r. Menga nima olib keldingiz? Ko'raychi. Nima qidiryapsan? Hech narsa olib kelmadingizmi? Ha, bu kallangni ham tiqib qara, nimadir bordir. Er degan jonivor ishdan qaytishda xotinimga, suyukli yorimga deb bir nimalar olib kelmaydimi? Shokolad kalatmi, morojnimi, qurtam bo'laverardi. Ishlarda charchamang. Menga sog' omon bo'lsangiz bo'ldi. Hech nima kerak emas. Olib kelmay qo'yavering. Menga siz keraksiz. Sizni sevaman. Boringga shukur xotin. Men ham seni sevaman. Bo'ldi, bir og'iz so'zing, hech vaqo bormayman. Tu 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 tu. Так что, Sulton Sulaymon bugun dam oladi. Dam olarmish. Mezza qilib dam olaman. Uxlarmish. Hozir shunaqa uxlataman. Siz bemehrsiz. Siz e'tiborsizsiz. Boshlandi. 2 sutkadan beri uxlaganim yo'q. 30 million kreditni yopdim. Bitta ishlasam, yana e'tiborsizmishmishman. Nima deyapman, jin ursin. Siz faqat uxlaysiz. Menga qarada, nima shu bitta chupa chups, ikkita qurt olib kelmaganimga shuncha vahimami? Sevgi qurtdan boshlanadi. Balkim 2 bochka razliv pivo ham olib kelarman. Qurt bilan совместный zo'r ketadi-da. Yaxshi bo'lardi lekin muzdekkina 2 bokal bo'lsa. Lekin siz baribir meni sevmaysiz. Ichim qurt bosib ketgan. Har kun narsa olib kelaman senga, tushundingmi? Uyal, tushundingmi? Qachon qachon? Yana boshlandi. Ana tentak uylantirsam odam bo'ladi desam, bitta tentak ikkita bo'ldi. Yaqinda uchinchi tentak ham tug'iladi. Hoy ho'kiz. Ha, oyi. Ha, kelin, tinchlikmi? Oyijon, men uylarni yig'ishtiryotgandim-da. Mayli, ovqatga qarang. Uylar yig'ishtirayotganmish. Sen meni yig'ishtirayotganding. Polvonim, tinchlikmi? Oyi, cho'chimang, hammasi paplanim ketyapti lekin kontrolda. Paplanoviy? Hey, o'zing ne planoviy tug'ilgansan-u, yana paplanoviymish. Xotin kishini qattiq ushlash kerak. Gah desa qo'liga qo'nadigan qo'y. Yo'q, bu qo'liga qo'nadigan qo'yish kerak. Endi qo'limda qitig'im borligi uchun boshimga qo'ndirib qo'yganman-da. Texnik nosozlik. Ha, boshingga uray sani. Tushundingmi mani? Ha, yo'q, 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 tushundim, tushundim. Sirasi tushundim. Mayli, oyi. Hoy, shoshma. Ha? Boya razливной haqida gapirdingmi? Piva? O'shandan bir bochka olib kelib qo'ygin. Bugun bir gapimiz bor-da. Mana nima uchun bolalar ne planni tug'ilib ketyapti.